Bu esa Malida 48 daraja, Misrda 51 daraja va Meksika 52 daraja degani 52. Xitoyda homilador avtomobillar paydo bo'ldi. Ha, bu ularning kapotlaridagi vinil plyonkasi issiqdan shishib ketishi. Shenjenda 300 metr balandlikdagi osmono'par binoning po'lat sinchi erib ketdi va uni tebratish uchun yengil shamol yetarli bo'ldi. Sayyoramizdagi eng sersuv Amazonka daryosi esa soyozlanib quriy boshladi. Xuddi hozir mening og'zim kabi issiq. Natijada 24-yilning 21-iyuli kuzatuvlar tarixidagi eng issiq. O'rtacha hisobda sayyora 17.09 daraja issiqda. Rekord qancha vaqt saqlanib qoldi deb o'ylaysiz? Atigi bir kun, chunki ertasi kuni 22-iyul kuni yanada issiqroq 17-16 daraja bo'ldi. Bu salqingina oqshomdagi harorat. Bu ulkan sharni 1,5 gradusga qizdirish uchun juda katta miqdorda energiya kerak. Ikkinchisi ham bor. Deyarli barcha issiqlik bizga koinotdan keladi va yana koinotga qaytadi. Bu 1,5 daraja esa bu energiyaning katta qismi endi koinotga keta olmasligini, balki Yer atmosferasida aylanib siz bilan bizning iqlimimizni.